Assalomu alaykum, qadrli obunachilar, tarmoq kuzatuvchilari, sog'misizlar, salomatmisizlar? Navbatdagi darvozalarimiz mana sharmankali darvozamiz. Eni 320, balandligi 320, 8 million 200 ga bitgan. Mana bu high-tech darvozamiz bo'lsa, 4 ga 320, 8 millionga bitgan bu. Hurmatli YouTube kuzatuvchilari, mana bunaqa so'rlarimiz ham bor. 2,5 ga 3 so'rimiz taxta paxtasi доставка si bilan 4,5 millionga. Mana 2,5 ga 2,5lari bo'lsa 4 millionga, taxtasi bor, доставка lari bor, Toshkent, Vodiy. Keyin mana bunaqa беседка li o'z yurar so'rlarimiz ham bor. Заказ ga qarab tayyorlab beraveramiz. High-tech uslubidagi. Tagida g'ildiraklari bilan, tepasi tunukasi, tagida mana bunaqa taxta, российский taxtalarni ham qatirib beriladi. Shunday kim mana shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, ekrandagi nomerga murojaat qilaverasizlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.